Az kuzatuvchilar, e'tibor berayotgan bo'lsanglar, bu yerda barchasi Chevrolet brendi ostidagi o'zimizning avtomashinalar. Hozir bularni qay tartibda xarid qilish usullarini, ya'ni kreditga qanday dokumentlar kechishlari borasida akamiz bilan suhbatlashib, to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Demak, bizni kuzatishda davom etinglar. Xo'p, mana birinchi mashinamizni ko'rsatamiz. Bu yerda mana Damazdan boshlaydigan bo'lsak, Damazimizning holatlari ko'ryapsizlar. Chiroyli holatda, mana balon hamma qismlari zo'r. Damaz avtomobilimizni to'lovi 35 million bilan olib chiqib ketilsa bo'ladi. 35 million to'lov qilib, bemalol olib chiqib ketish 3 yilga 2 million 300 mingdan, 4 yilga 1 million 800 mingdan atrofida tushadi. Juda yaxshi. Aziz do'stlar, biz batafsil ma'lumot qila olmadik. Buning uchun uzr so'raymiz. Tashqi tomondan o'zingizlar ko'rib baho berishingiz mumkin. Va keyingi mashinamizga o'tamiz. Keyingi mashinamiz mana Nexia 3. Bu avtomatmi, mexanikami? Avtomat. Bu avtomat rusumidagi ichki salonlari ham go'zal, chiroyli holatda. Yili 18. Endi propan gazi bor. Mana propan gazi bor ekan. Bu aka, buni olib chiqib ketish necha pulga tushadi endi? 38 million atrofida tushadi aka. 4 yilga 2 million 200 ming, 3 yilga 2 million 700 mingdan. Eng qulayligi aka, pasportga chiqadi. Pasportda o'ziga bemalol olib chiqib ketsa bo'ladi. Xo'p, endi bu mashinalarimiz nomiga rasmiylashtirib beriladi. Ha, nomiga o'tkazildi. Xo'p. Xo'p, mana do'stlar, ko'rishimiz mumkin, chiroyli holatda. Kraska petlovlari yo'qmi? Kraskalar, petnolari bor aka. Kraskasi yo'q. Yangi mashinalar qo'yamiz. Adashmasam, shu oldi parasini oldi, ozgina petlosi bor, lekin bilingani yo'q. Yo'q. Biz suhbatlashib bildik bu narsani, lekin mana bir ko'rganda hech qanaqa belgilari yo'q. Xo'p, ana endi navbatdagi mashinamiz, bu ham Nexia 3. Rangini ko'rishimiz mumkin, ajoyib holatda. 2017. Bu mexanika ekan, 2017-yilda mana. 114 ming yurgan aka. 114 ming. 10 eshigida kraskasi bor aka. Aha. 10 eshigida ozgina kraskasi bor. Buni ham qisqacha ko'rsatib qo'yamiz. Buni endi aka necha pulga olib chiqib ketsa bo'ladi? 3 million atrofida pul to'lanib turib, aka 2 million 650 ming 3 yilga, 2 million 100 ming 4 yilga tushadi. Yaxshi. Bu gazmi? Metan gaz. Metan gaz. Bunichi? Buniki propan. Propan. Demak, hammasi gazlashtirilgan, bemalol olib minib chiqib ketishingiz mumkin. Va navbatdagi mashinamiz bu ham mana Ravon brendi ostida Nexia 3. Xo'p, holatlari yangi. Yili 18. Gazlari bor, toza, kraskasi yo'q aka buni. Aha. Nech puldan tushadi bular? Buni aka 41 million 42 million atrofida to'lanadi. 2 million 850 mingdan 3 yilga, 2 million 300 mingdan 4 yilga tushadi. Juda yaxshi. Aziz do'stlar, kerakli ma'lumotga ega bo'lyapsizlar degan umiddamiz va navbatdagisi mana bu ham Nexia 3 qora variantidan, yili 19, kraskasi toza, gazi bor. 45-46 million atrofida to'lanadi. 3 million 100 mingdan 3 yilga, 2 million 600 mingdan 4 yilga tushadi. Juda yaxshi. Xo'p, bu ham gazlashtirilgan ekan. To'lovlarini eshitdinglar va bu yerdagi so'nggi mashinamiz Gentra rusumli mashinamiz. Holati yangi, ko'rishimiz mumkin. Xo'p, mana buni ma'lumotlari qanaqa? Gentramiz aka, yili 19, yurgani 121 ming. Gazi bor aka, kraskasi yo'q, toza. 53-54 million atrofida to'lanib turib, 4 million 100 mingdan 3 yilga, 3 million 600 mingdan 4 yilga tushadi. Faqat bu ham pasportga. Bu ham faqat pasport o'ziga bemalol olib chiqib ketsa bo'ladi. Qulayligi shu aka. Qulayligi asosan shu. Boshqa joylarni kuzatamiz, boshqa dokumentlar talab qilinadi. Bu yerda unday emas, faqat pasportni o'ziga xarid qilib olishingiz mumkin. Va yana qo'shimcha ma'lumot, mana bu yerda Chevrolet brendi ostidagi barcha turdagi mashinalar, nafaqat bu yerda faqat Nexia 3, Gentra, Damazni ko'ryapmiz, lekin boshqa mashinalar, Cobalt aytaylik, yana Cobalt, Malibu ismi, Matiz, Nexia 2, hammasini qilib beramiz kelganlarga. Hamma turdagi klientga qarab chiqarib beramiz. Mashinalarni, misol, qaysi tur rusumdagi mashinaga qiziqsanglar, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Akalarimiz xudo xohlasa, yaqindan yordam berib, sizlarga o'sha mashinani olib chiqib berishga harakat qilishadi. Demak, do'stlar, bugungi qisqa va qiziq ma'lumotim shulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Bu mashinalar to'g'risida qanaqadir savolingizlar bo'lsa, bemalol kommentda qoldiringlar. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Andijon viloyati. Eski Bo'z, yangi Bo'ston tumani markazidamiz. Mana Mo'ljal O'zbegim to'yxonasini to'g'risidagi, ya'ni ro'parasidagi Avtokredit Comfort kreditlar do'konidamiz. Demak, do'stlar, salomat bo'ling.